O'tgan har soatning so'rog'i bordir. Ertaga hisobda xor bo'zlamanglar. Bilsangiz nopokka nopoklar yordir. Bugun internetdan baxt izlamanglar. Nekizni chiroyli bezatib olib, nomahram insonga dardingiz yorib, haqiqiy hayotdan bebahra qolib, bugun internetdan baxt izlamanglar. Robbingni unutma har nafas, har on. Bu hayot bizlarga imtihon, imkon. Internet cheki yo'q, tubsiz bir makon. Bugun internetdan baxt izlamanglar. Kimlarni ayirdi butun boridan, kimlarni ayirdi do'stu yoridan. Ma'no axtaring do'st so'zim zoridan. Bugun internetdan baxt izlamanglar. Qancha oilalar buzilib ketdi, qarindosh rishtalar uzilib ketdi, bo'yinda gunohlar tizilib ketdi. Bugun internetdan baxt izlamanglar. Qancha yoshlarimiz manqurt bo'ldi-ku, qancha begunoh jon shu deb o'ldi-ku. To'lsa ham shaytonning ko'ngli to'ldi-ku. Bugun internetdan baxt izlamanglar. Ko'p katta ayollar sevgidan so'zlar. Internetni bosdi gunohkor yuzlar. Chimildiq ko'rmadi, eh, qancha qizlar. Bugun internetdan baxt izlamanglar. Ro'zada maqtanib taom yedilar. Moda deb turli xil libos kiydilar. Din ahli indamay tilin tiydilar. Bugun internetdan baxt izlamanglar. Mashhurlik balosi ko'zni ko'r qildi. Internet quyonni zo'rdan zo'r qildi. Kimga ulfat qildi, kimga jo'r qildi. Bugun internetdan baxt izlamanglar. Boboylar soqolda o'yinga tushsa, ko'rib jononlarning zavqlari jo'shsa, ertalab turgandan internet qo'shsa, bugun internetdan baxt izlamanglar. Layk nima? Layklarga qorin to'ymaydi. Erta qiyomatda najot bo'lmaydi. Qadringni bilsangchi, qadr o'lmaydi. Bugun internetdan baxt izlamanglar. Ba'zilar tillarin burab so'kdilar. O'zi yo'q qadrini butkul to'kdilar. Qo'lda Qur'on emas, telefon tutdilar. Bugun internetdan baxt izlamanglar. Tinglayotgan do'stim, oxir zamon. Sen boshqa tomon u, men boshqa tomon. O'zingni kuningga o'zing bo'l omon. Bugun internetdan baxt izlamanglar.